hozirgi holatda qiyin emas. Nasaf, Neftchi. Aynan mana shu jamoalar to'rtta jamoa chempionlik uchun asosiy da'vogar hisoblanadi. Kim biladi deysiz? Mavsum oxiriga borib xuddi o'tgan yilgi singari Olmaliq ham OKMK jamoasi ham bu to'rtalasi qatorida o'z o'rnini topa olib, kimlargadir bosh og'riq bo'lishi ham mumkin. Qisqasi, ikki mavsumdirki chempionlik masalasi oldingi va avvalgi mavsumlarga qaraganda boshqacharoq bo'layotganligi sizni bizni xursand qilishligi tabiiy. Mana shunday mavsumlar ko'p bo'lsin, mana shunday o'yinlar Zubov hamda Ziyodulloh Abdurrahmonovlar unga yordam berib boradi. Tarkiblarni tanishtirib o'tsam, ayni muddao bo'lsa kerak. Navbahorning dast o'yinchilar 66 raqamda Behruz Shaydulov, 6 Artyom Sokol, 15 Ramazanov Diyor va xavfli vaziyat imkoniyat Navbahorda zarba gol hisob. Ochilmoqda uchrashuv hakami gol inobatga olinganligini e'tirof etmoqda. O'yinning 2 daqiqasi ajoyib hujum Doniyor Abdumannopov tomonidan kiritilgan golni ko'ryapmiz. Navbahor futbolchilari 2 hujumlarini gol bilan yakunlashga muvaffaq bo'lishmoqda. Bu ajoyib natija, magarki o'yin davomida Surxon o'z o'yinini topa olmaydigan bo'lsa, albatta Navbahor uchun anchagina yengil o'yin sifatida esda qoladiganga o'xshab turibdi. Lekin bu hali hammasi emas. Hali oldinda juda katta vaqt va imkoniyatlar bor. Assist vazifasini o'tab bergan Asadbek Sobirjonovga ham qoyil qolish kerak. Ikkita markaziy himoyachini bir to'la bir harakatning o'zidayoq ortda qoldirishga erishgan. Osonlik bilan Doniyor Abdumannov 2 daqiqada raqib darvozasini ishg'ol etgan holatni ko'ryapmiz. Demak, Shaydulov ajoyib tarzda Nemeliyaga to'pni yetkazib berdi. Jarima maydonining ichiga to'p yetkazildi. Zarba! Va gol emasligini ko'rishingiz mumkin. Qanday qilib darvozaga to'pni yo'llay olmaganligini mana vaziyat yana bir marotaba ko'rsatib beradi. Shaydulov boshlagan hujum mana bu yerda esa ko'rganingizdek, o'zi ham darvozaga yo'llashi mumkinlik tuyulgan edi Dostonbek Tursunovni to'pni, ammo u sherigini yaxshiroq pozitsiyada turganligini ko'rdi va to'pni unga yetkazib berdi. Jamoliddinov oldinga borishda davom etmoqda. To'p jarima maydoni ichida, ammo Navbahor futbolchilari qaytarishda ikkita ketma-ket keskin hujum. Surxon tezkor golga tezkor gol bilan javob qaytarish niyatida ekanligini anglash qiyin emas, ammo bu qanday uddalanadi? Birinchisi, ikkinchisi uddalanadimi? Va uchinchisi albatta jismoniy tayyorgarlik. Bunga qanchalik imkoniyat beradi? Har ikkala jamoa mavsum yakuniga yetyapti. Katta uchrashuvlarning katta qismi ortda qoldi va bugungi kunga kelib jamoalar mavsumni yarmisidan o'tib bo'lishgan va o'ziga xos tarzda o'sha tanadagi jismoniy holat mavsumga qay tariqa bo'lingan bo'lsa, ya'ni o'sha shakllantirilgan bo'lsa, asta-sekinlik bilan ruhiy jihatdan ham bu narsa o'zini ko'rsatishligi aniq ham Sergey Arslonovga ham yoqmaganligi aniq. Temurxo'ja aldamchi harakatlar, ajoyib uzatma va mana bu yerda yana Doniyormi? Yo'q, joydan gol urib ketishi mumkin edi. Ha? Doniyor Abdumannopov. Temurxo'jadan zo'r uzatma bo'ldi lekin. Qarang, qay tariqa to'pni cheriga yetkazib berdi. Sadbek Sobirjonov va hozir zarba! Ikkinchi golni urishiga juda ham yaqin keldi. To'p sapchib ketdi. Shuni ortidan Temurxo'janing qo'llagan zarbasi aniq bo'ldi. Mana bu yerda Bahor futbolchisi zo'r o'yin namoyish etgan edi. Yana o'sha Doniyor Abdumannopov, Asadbek Sobirjonov turib kelgan ekan. Abdumannov gol urishga hozirlik ko'rdi. Uniki o'xshamadi. Temurxo'jada imkoniyat bo'ldi. Sobirjonovdan mana bu uzatma. Surxon futbolchilari, himoyachilari uxlab qolishgan. Bu yerda 100% hozir ko'rdik. Behruz Shoytak jim. Qarshi hujum yana o'sha chap qanot
Va qoidani buzmasdan Bobohir futbolchi to'pni olib qo'ydi. Zarba! Darvozabon ajoyib harakat qildi Patapov. Muqarrar goldan saqlab qolyapti hozir Surxonni. Bu tariqa Nuriddin Hasanov aynan u ham qanotda, Asilbek Jumayev esa hujumchi ortida o'ynashligini ko'p ko'rganmiz. Bu yerda ham o'zgarish bo'lishi ehtimoli yo'q. Zarba! Rikoshet va Surxon hisobni tenglashtirmoqda. 3-chi raqamda harakat qilayotgan qanot Himtulloh Hamidjonov raqib darvozasini ishg'ol etdi. 1-1. İkinci taymdagi 3-chi xavfli vaziyat Navbahorni darvozasiga to'p borib tushishi bilan yakunlanmoqda. Mana endi Surxon yana o'yinga qaytayapti. Sunnatulloh Hamidjonov birinchi taymda ham e'tirof etib o'tgan edi ushbu himoyachini. Yo'l yo'lakay to'p yerda tegdi va yo'nalishini o'zgartirdi. Bu to'pni qaytarish darvozabonlar uchun juda ham mushkul ish. Harakat qilib bo'lmas. Reaksiya. Xavfli vaziyat va gol! Navbahor yana oldinga chiqib olmoqda hisobda Oston O'ronov. O'z so'zini aytdi. Navbahor o'yinga qayta oldi. Navbahor natijani qaytarib ola oldi. Oston O'ronovning zarbasi gol bilan yakunlanmoqda. Bu safar ham Oston o'z so'zini aytdi. Jarayon ham biroz tinchlandi. Aynan Sunnatulloh Hamidjonovning qanotidan yorib kirildi. Patap qutqarishi qiyin edi. Bu yerda Doniyor Ramazonov garchan taqib etib kelgan bo'lsa-da, Jamshid Iskandarovdan zo'r uzatma. Surxon bu golni qanday qabul qilib oldi bilmadimi? Lekin qabul qiladi bilmadimi? Lekin hozir qolgan daqiqalarni yondirsa kerak. Xo'sh. Hakamlar bunga albatta o'z munosabatini bildirish kerak bo'ladiganga o'xshab turibdi. Sariq kartochkani-ku ko'rsatdi Tursunovga. VAR ko'radimi yo'qmi? Shunisi qiziq hozir. Endi sariq kartochka ko'rsatib bo'lgandan keyin talab qilishsa, ha, ko'rar ekan. Sariq kartochka ko'rsatib bo'lgandan keyin ko'rib chiqmoqchi. Kontakt borga o'xshadi lekin bu yerda. Tizzalar to'qnashuvi bor, lekin daraja qanchalik? Temur To'xtasinov maydonga qaytayapti.
Temur Toxtasinov harakatni amalga oshiryapti va penalti belgilamoqda. Boyagi sariq kartochka bekor qilinadi. Dostonbek Tursunovga nisbatan ko'rsatilgan sariq kartochka endi hali hammasi emas. Penalti to'g'ri ijro etiladimi? Bu tomoni ham bor. Darvozada O'tkirbek Yusupov penaltilarga qiron keltiradigan jamoasini qutqaradigan darvozabon. Silvanus Nemeli o'zining navbatdagi golini kirita oladimi yoki yo'qmi? Mana sizga o'yinning oxiri. ...99-daqiqa. Surxon Navbahor darvozasiga 11 metrlik jarimadan to'pni yo'llaydi. To'pning oldida Silvanus Nemeli, darvozada O'tkir Yusupov. Temur To'xtasinov. Muammo bo'lmasligi uchun hamma joyini tekshiruvdan o'tkazyapti. Silvanus Nemeli topdan uzoqlashdi. O'tkir Yusupov diqqatini jamlamoqda. Zarba uchun ruxsat bor. Nemeli va O'tkir Yusupov hozirgina nima degan edi? Mana buni esa Sergey Arslanov dahl qilishcha bor. Nima deysiz endi? Bu penalti. Bu lotereya. O'tkir Yusupov. Omad kelmasa shunaqa bo'ladi. O'yin tugadimi? Shtak chalindimi? Ha, qadrli do'stlar, ko'rinishidan o'yin yakuniga yetgan. Surxon Navbahor dramatik tarzda o'tgan uchrashuv 1-2 hisobida Navbahorning g'alabasi bilan yakunlanmoqda. Mana bu penalti ijrosi durang bo'lish ehtimolini vujudga keltirgan edi, lekin durang qayd etilmayapti. 1-2 Surxon Navbahor o'rtasidagi uchrashuvda qayd etilgan natija o'yin mana shu hisob bilan yakuniga yetmoqda. Qadrli futbol muxlislari, reportajga yakun yasaymiz. Siz bilan ushbu uchrashuvni men Shafqat Cheldor Mustafayev tomosha qilib bordim. Kamkursiga rozi bo'lasiz degan umidda. Hamkasblarimga ish uchun tashakkur. Sog' salomat bo'ling.